Mana yana bir натяжной потолок ishimizni tugatdik. O'zbekiston tumani Islom qishlog'ida yana bir xonadonimizda натяжной потолок ini tortib berdik. Joylari bu namozxona bo'lishadi ekan, o'shanga скромный roq qilib, shu naqsh bor chiroyli variantlarimizdan qilib berdik, gulsiz. Shu naqshli variantlarimizdan qilib berdik. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa aytaverasizlar. 99lik 141 15 15 raqamlarida bo'lamiz. Xohlagan turingizda, xohlagan razmeringizga chiqartirib o'rnatib beraveramiz. Jalyuzi xizmatlari bo'lsa ham murojaat qilishlari mumkin. Mana o'rtasi hozir sentridan lyustrani joylarini hozir ochib, tagini moslab qo'yganmiz. Kabellarigacha chiqarib beramiz.